Tashabbusli byudjet. Mamlakatimizda 2021-yilda boshlanib, bugungi kunning mega loyihasiga aylanib ulgurgan katta masshtabdagi xayrli loyiha. U yurtimizning barcha lokatsiyalarida tub o'zgarishlar yasayapti. Mahallalar, yo'llar, ichimlik suvi, sport maydonchalari, maktablar infratuzilmasi, tibbiyot muassasalari, boringki ko'chalar qiyofasi. Yana ta'lim sohasini oling. Moddiy texnik bazalar yangilanyapti. Yana qanchadan qancha takliflar ilgari surilyapti. Davlatning milliardlab mablag'i xalqning manfaatlariga xizmat qilyapti. Ha. Aynan tashabbusli byudjet jamoatchilik fikri asosida shakllangan yagona loyiha. Bugun orzulari ushalayotgan xalq ertangi kunga inonyapti. Butun vujudi bilan ishonyaptiki, yillar davomida yechimini kutayotgan muammolar xalq ovozi bilan barham topyapti. Bu ko'zlardagi quvonch, so'zlardagi samimiy xursandchilik ifodasi ham shundan darak aslida. Bizning mahallada 100 metr joy asfalt bo'lgan yo'q edi. Sanksiyalarimiz ham avval katta yo'lda tashlab ketishardi. Hozir bo'lsa yilning oxirgi qishloqning eng chetki uyigacha borib qo'yishyapti taksilarimiz. Kranlarimizda suvlar mildirab oqyapti. Mazza qilyapmiz. Xalqni bir maqsad yaxshi yashash yo'lida birlashtirayotgan tashabbusli byudjet loyihasi haqida so'z ketar ekan, qashqadaryoliklar ham loyihada faol ishtirok etayotganliklarini ko'rishimiz mumkin. Ma'lumotlarga qaraganda hududlar kesimida eng ko'p loyihalar ham Qashqadaryo bo'yicha 610 mingta taklif bilan ilgarilagan. Shundan 133 ta loyihalar g'olib deb topilib, ularga 143 milliard 894 million so'm mablag' ajratilmoqda. Loyihaning yana bir o'ziga xos xalqchil ahamiyatli tomoni, endilikda 2000 dan ortiq ovoz to'plagan u g'oliblikni qo'lga kirita olmagan takliflar ham moliyaviy qo'llab-quvvatlanishi. Qashqadaryoda esa ana shunday loyihalarning 128 tasi endilikda moliyaviy qo'llab-quvvatlanadi va ularni amalga oshirish uchun 141 milliard so'm mablag' ajratiladi. Umumiy hisob 261 ta loyiha qo'llab-quvvatlanayotgani quvonarli albatta. Tashabbusli byudjet jarayoni 2023 yil 1 mavsumida aholi tomonidan 6166 ta taklif kelib tushgan. Takliflar ko'rib chiqilib, ularning orasidan 4178 ta 2 trillion 800 milliard so'mlik loyihalar ovoz berish jarayoniga saralab olinib o'tkazilgan. 133 ta loyiha g'olib deb topildi. Ta'lim maktablariga qurilish ta'minlash ishlari va ularning moddiy texnika bazasini rivojlantirish bilan bog'liq 25 ta loyiha, sog'liq saqlash tizimidagi tashkilotlarni qurilish ta'minlash ishlari va ularning moddiy texnika bazasini mustahkamlash bilan bog'liq 9 ta taklif, ichki yo'llarni ta'mirlash, piyoda yo'laklarini barpo etish bilan bog'liq 78 ta loyiha, undan tashqari aholini ichimlik suvi bilan ta'minlash tizimini yaxshilash bilan bog'liq loyihalar esa 4 ta loyihani tashkil etadi. Ushbu loyihalarni amalga oshirish uchun 285 milliard atrofida mablag' yo'naltiriladi. Viloyatning Yakkabog' tumani tashabbusli byudjet loyihasining 2023 yil 1 mavsum ovoz berish natijalari bo'yicha katta ko'rsatkichlarda 8 ta loyihani yutib olgan hudud hisoblanadi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, asosiy 8 ta g'olib loyihalardan tashqari 2000 dan ortiq ovoz to'plagan u g'oliblikni qo'lga kirita olmagan loyihalar ham bor. Quvonarlisi, ana shunday loyihalarning 19 tasiga endilikda moliyaviy ko'mak berilmoqda. Barcha loyihalarda quyidagi muammolarni hal qilish ko'zda tutilgan. Unga ko'ra, mahallalarda ichki yo'llar, elektr tizimini ta'mirlash, ichimlik suvi va sport maydonchalarini qurish, sog'liqni saqlash muassasalari va umumta'lim maktablarini qaytadan rekonstruksiya qilish ishlarini amalga oshirish rejalashtirilgan. E'tiborlisi, tumandagi ichki yo'llarni ta'mirlash borasida Darxon mahallasining Darxon, Butasoy, Yangiobod va Shov qishloqlari, undan tashqari Qoramurcha, Duyul, Navruz qishloqlaridagi ichki yo'llarni mukammal asfaltlashtirish, ta'mirlash nazarda tutilgan. Shuningdek, yuqorida ta'kidlangani kabi 2000 dan ortiq ovoz to'plagan Qayrog'och, Qorasuv, Nurli yo'l, Esat, O'lamchi, Kattabog', Alako'ylak, Daryo mahallalaridagi ko'p sonli qishloqlarga olib boruvchi ichki yo'llarni ta'mirlash ishlari ham olib borilishi belgilangan. Yakkabog' tumanida tashabbusli byudjet loyihasida 2023 yilda fuqarolar tomonidan 453 ta taklif tushgan. Shundan 354 tasi ovoz berish bosqichiga o'tkazilgan. 303515 ta ovoz to'plab, Yakkabog' tumani respublikada ovozlar soni bo'yicha eng yuqori ko'rsatkichni qayd etgan. 27 ta loyihani yutib olishga muvaffaq bo'ldik. Bundan 37 km masofadagi yo'llar, 2 ta ichimlik suvi, 5 ta umumta'lim maktablarini ta'mirlash, sog'liq saqlash muassasalarini ta'mirlash va sport inshootlarini ta'mirlash bilan bog'liq loyihalarni yutib oldik. Albatta, bu
Open bücütte bir tamallayamaz. Hemen tamallama faydası varlığında yakal kurduk. Misal için bana şu yolda, kışlağımızda abad buluşunu temillegen bulsak, ikinci orunda mahallede itibaklık, birbirine hemcahatlik, tanışı, bilişi, bana birbirimizden yakışı vardı kildi kılıç imkaniyetine iyi bulduk. Elbette insan dünyaya kilidi şu mahallesini, vatanını, abad buluşunu isteydi. Havas kıyam ben, arzu kıyam ben. Mana shunday yo'llar bo'lsa, obod bo'lsa degan niyatlarim bor edi. Lekin shu narsaga erisha olmaganman. Prezidentimizning tashabbuslari bilan. Mana biz mana shu narsaga qo'shildik. Mana hozir qishlog'imizda 2400 ta jonson bo'ladigan bo'lsa, 313 ta xo'jalik bor. 313 ta xo'jalikning hammasi birlashib shu ovoz olish uchun bor kuch g'ayratini qildilar va 24560 ta ovoz oldi. Hamma mana shu narsaga qo'shilishi kerak. Yangiliklarga intilish kerak. O'zbekistonimiz obod bo'lsa, hamma yo'lda o'zimiz yuramiz. Hamma joyda o'zimiz bo'lamiz. Prezidentimizga rahmat. Mana shunday yangiliklarni bizga yaratib berganligi uchun. Ilgari byudjetning pulini xohlagan odam, tanishi, bilishi bor odam olardi-da, bunday imkoniyatsiz odamlar qolib ketar edi. Mana hozir xohlagan odam imkoniyati bo'lsa olsin. Bundan juda ham xursandmiz. Mahallamizda Open Budget dasturi asosida yoshlarimizni birlashtirgan holda 2023 yil 10 kilometrlik masofadagi asfaltni yutib oldik. Yoshlarimiz bundan juda ham xursand. Mana shu yo'limizda ukalarimiz, jiyanlarimiz, ota-onalarimiz, bobolarimiz, buvilarimiz osongina manzilga yetib olishadi. Mahallamiz yutug'ini ko'rib, haqiqatdan davlatimiz mana shu narsani qilib berar ekan deb o'zlarida ishonch hosil bo'lyapti. Bu qishlog'imiz juda katta qishloq. Qishda juda ham loy, yog'in qarshilik paytlarda markazga, magazinlarga chiqib kelishga qiynalishardi. Qo'shnilarim ham mana shu qishloqning eng pastdagilari ham xursand. Mana asfalt bo'lgandan keyin nabiralarimiz samokatga bilan uchayaptilar, velosipedlar bilan uchayaptilar. Juda ham xursand. Qishloqlar mana shunday obod bo'lsin. Men juda ham hayron qoldim-da. Kranlarimizda suvlar mildirab oqyapti. Maza qilyapmiz. Tashabbusli byudjet xalq fikri asosida shakllanadigan muhim loyiha. Demakki, ijtimoiy manfaatlar to'qnashgan joyda hech kim shaxsiy manfaatini ko'zlay olmaydi. Aslida loyiha mezonlarida ham bu yaqqol aks etadi. Maqsad esa oliy. Shu xalq yashasin, yaxshi yashasin. Imkoniyatlardan foydalanib, farovon turmushini ta'minlashga hissa qo'shsin. Shu o'rinda unutmasak bas. O'z qo'limiz, ovozimiz, mehnatimiz bilan qilingan mana bu kabi ravon yo'llarni asrash mas'uliyati ham zimmamizdagi ustuvor vazifa. Zero, davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan qilinayotgan bu kabi ezgu ishlarga barchamiz kamarbasta bo'lsak, loyiha uzoq yillar xalq uchun beminnat xizmat qiladi.